payg'ambar alayhissalom aytdilar men merodga chiqqanimda jabril alayhissalom mani ko'rsatdilar do'zaxda shunday kishilarniki tilidan osib qo'yilgan holatda ko'rdim dedilar u kim e rasululloh sizni ummatingizdan bo'ladi mani ummatimi yig'ladilar payg'ambar alayhissalom bu tilidan osilganlar dunyoda tili bilan yurganlar tili bilan g'iybat qilgan tili bilan odamlarni diliga ozor bergan tili go'zal go'zal shirin oilalarni parokanda bo'lishlikka yetimlarni ko'payishiga sabab bo'lgan tili bilan neki yomonlik bo'lsa shu ishlarni qilgan ummatlar dedilar ehtiyot bo'linglar go'yoki <laughs> muomalalarda yigitlarni ko'ryapmiz tijoratlarda <laughs> ko'rib <laughs> qolamiz bizm beshvah namoz taqvo deb qo'yishadi san u tijoratda biznesingga o'rtaga qo'shadigan narvoning emas din in alloh haq subhana va taolo omonat tushirgan kishi uni kambag'al odam ham boy odam ham oddiy inson ham ko'zimizda eng past nazar bilan qaraydigan odam la ilahe illallah ki sadık bu sen bu adam Allah'ın huzurunda en büyük adam var.